İctimai tarmoq kuzatuvchilari. Davlatimiz rahbarining 2021-yil 31-dekabrda respublikada ko'kalam zararlashtirish ishlarini jadallashtirish, daraxtlar muhofazasini yanada samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 46 sonli farmoni hamda Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 22-avgustdagi Davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxt va butalarni ekish, parvarish qilish va ulardan foydalanish tartibini yanada takomillashtirish to'g'risidagi 264 sonli qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Narpay tumanida kuz mavsumida jami 358800 tup mevali va manzarali daraxt ko'chatlari hamda terak qalamchalari ekish rejalashtirilgan va 2022-yil 20-oktyabrdan 1-dekabrga qadar e'lon qilingan dolzarb 40 kunlik mavsumida ushbu daraxtlar ekilib, yashil makon platformasiga joylashtirilgan. Shu jumladan 2022-yil kuz mavsumida 358800 dona mevali va manzarali ko'chatlar ekildi. Shu jumladan umummilliy avtomobil yo'l yoqalariga 12692 tup ko'chatlar qishloq xo'jaligi yerlarida ihota daraxtlarini barpo etish maqsadida 140688 ta tut, tok hamda boshqa manzarali ko'chatlar. Bundan tashqari ijtimoiy soha obyektlari, ya'ni maktab, bog'cha va kasalxonalarga 106727 tup mevali va manzarali ko'chatlar ekilib, ekologiya xodimlari tomonidan yashil makon platformasiga joylashtirib, har birini parvarishlash bo'yicha dalolatnomalar orqali hudud egalariga biriktirilgan. Qolaversa, 2023-yil bahor mavsumida Narpay tumanida 609000 ta mevali manzarali hamda terak qalamchalarini ekish rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda ushbu daraxtlarni tuman qishloq xo'jaligi bo'limi tomonidan 157000 ijtimoiy soha obyektlari, ya'ni maktab, bog'cha, kasalxonalarda 61000, umummilliy foydalanish yo'l yoqalariga 10000 tup, mahalla fuqarolar yig'inlari hamda aholi xonadonlariga 150000 tup mevali va manzarali daraxt ko'chatlari hamda terak qalamchalari ekilishi rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda tuman ekologiya hamda hokimlik tomonidan tashkil etilgan ishchi guruh tomonidan ushbu daraxtlarni ekish bo'yicha dislokatsiyasi hamda sug'orish tizimini yo'lga qo'yish chora-tadbirlari ishlab chiqilmoqda. Shu o'rinda hurmatli tumanimiz fuqarolaridan yashil makon umumiy loyihasida ekilgan daraxt va buta ko'chatlarini parvarish qilishga hamda ko'chatlar ekib hududimizni yashil makonga aylantirishga o'z hissalarini qo'shilishini so'rab qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.